Assalomu alaykum, O'zblog YouTube kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan men Kamina Quvonchbek. Biz bugun Toshkent shahrining Sergeli tumanidamiz. Aniqrog'iga to'xtaladigan bo'lsak, Toshkent shahri Sergeli tumani Xonobod ko'chasi Beruniy mahallasidamiz. Beruniy mana bu Xonoboddan Sergeli yarmarka tarafga yurganingizda chap qo'lingizda Beruniy mahallasining arkasi keladi. Mana shu arkadan 250 metr yurganimizdan so'ng o'ng qo'limizda mana bu do'kon keladi. Mana shu do'kon va uning yonida shu darvozasi bor. Darvozasining oldida hozir go'sht do'koni qo'yilgan. Mana shu to'liq 3 sotikdan iborat bo'lgan zdaniya sotilmoqda. Uning yonida esa mahalla fuqarolar yig'ini joylashgan. Yo'lning yuzidagi do'konimiz. Demak, do'konning oldida go'sht do'koni ham mavjud. Do'konga mana bu eshik orqali kirishimiz mumkin. Himoya vositalariga mana ichkaridan panjaralar ham o'tkazib qo'yilgan. Bu tarafida ham eshiklari bor. Undan tashqari katta-katta promышленный konditsionerlar ham o'rnatib qo'yilgan. Patologlari ham balangina qilib qo'yilgan. Uning yonida esa mana shu do'konga tegishli bo'lgan yana darvoza mavjud. Bu darvoza orqali ham do'konga kirishimiz mumkin. Aslida mana bu joylar pekarni xonaga mo'ljallangan bo'lib, mana shu 3 sotikning ichida hamma mana shu pekarni xona do'konlar ham kiradi. Bu hozir pekarni xonamiz. Bu yangi tushgan zdaniya. Mana katta temir darvozalari mavjud. Tomlari lum bosqilib yopib qo'yilgan. Bu pekarnimiz. Demak, pekarni uchun joy yetarli. Pollarga kafel qilingan, katta-katta oynalari bor, promышленный ventilyatorlar o'rnatib qo'yilgan, patologlari ham juda baland qilingan, 4,5 metrni tashkil qilsa kerak. Va undan tashqari mana bu elektr simlari ham katta kuchlanishga mo'ljallangan, xohlagan turdagi elektr qurilmalarni bu yerga o'rnatishingiz mumkin. Va undan tashqari katta gaz turbasi ham kelgan, gaz orqali ishlay oladigan qurilmalaringizni mana shu pekarniga o'rnatishingiz mumkin. O'zining alohida bu yerda mana orqasida skladlari ham mavjud, ya'ni un va ortiqcha narsalarni mana shu joyga joylashtirishingiz mumkin. Bu tarafdagi mana bu devor yopiladigan bo'lsa, do'kondan alohida bir pekarniga aynaladi. Agar yopmaydigan bo'lsak, bu yerdan do'konga va undan tashqari skladga ham o'tishimiz mumkin. Endi esa do'konga tashrif buyuramiz. İki tomonga ochiladigan alyumin profilli eshiklar o'rnatib qo'yilgan. Xavfsizlik uchun mana temirdan ham eshiklari ham bor. Demak, bu bizning hozir do'konimiz bo'ladi. Do'konga kirib kelganimizda to'g'rida mahsulotlar joylashgan, foydali maydonlari mavjud. Do'kondan chiqib ketaverish joyida kassa joylashgan va mana shu aparatlarning va undan tashqari barcha tovarlarning ham o'zini qoldirib ketiladi. Bu yerda juda ko'p xolodilniklar, polkalar, konditsionerlar hammasi o'rnatib qo'yilgan. Demak, patologlarga to'xtaladigan bo'lsak, 3,5 metrdan balangina qilib qo'yishgan, havo yaxshi aylanib turadi. Bu tarafda ham o'sha darvozasi bor, eshigi bor, bu hozir yopib qo'yilgan. Mana shu do'konimiz. Bu hozir umumiy foydali maydoni bo'ladi. Demak, do'konning hozir skladini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana bu joydan esa mana shu do'konning sklad maydoniga ham o'tishimiz mumkin. Issiq bo'lib turishligi uchun devorlarda mana radiatorlar ham o'rnatib qo'yilgan. Bu yerda o'sha tovarlaringizni saqlab qo'yishingiz mumkin. Patologlari ham o'ta baland. Juda ham katta maydonni egallagan sklad joyi. Bu tarafidan esa ishchilarga mo'ljallangan oshxonaga, undan tashqari sanozor xonalariga o'tishimiz mumkin va pekarniga ham chiqib ketishimiz mumkin. Skladdan do'konga qaytib chiqib, bu tarafdan ham ishchilarga mo'ljallangan maydonga o'tishimiz mumkin. Demak, mana bu tarafi sklad bo'ladi, bu esa ishchilarga mo'ljallangan maydonlar. To'g'rida mana oshxonamiz joylashgan. Oshxona uchun sharoitlar qilib qo'yilgan. Bu tarafi esa boya ko'rsatganimiz pekarni xonamiz.
mana shu koridorning o'zidan yana chapga o'tadigan bo'lsak, bu yerda razdivalka va undan tashqari kotelniya boylarning xonamiz. Bu yerda mana bitta hojatxona va ikkita dush xonalari mavjud. Yuvinishlik uchun bu ishchilarning yuvinadigan xonalari. Bu tarafida esa o'sha kotelniya boylarning xonamiz va undan tashqari transformatorlar ham o'rnatib qo'yilgan, gaz orqali ishlaydigan dux kontrolli kotellar o'rnatilgan. Uning yonida esa svet orqali ishlaydigan elektrический ariston ham o'rnatib qo'yilgan. Toshkent shahrining Sergeli tumani Xonobodda joylashgan biz hozir do'konni ko'rsatmoqdamiz. Demak, 302 dan iborat. Mana shu do'konni barcha mollari bilan sotib olishingiz mumkin. Agar xohlaydigan bo'lsangiz, bu yerdagi abarudunlar va undan tashqari tovarlar olib chiqib ketiladi va do'konning o'zini ham sotib olishingiz mumkin. Bu yerda maklerlar ishtirok etmaydi. Do'konni do'kon egalaridan to'g'ridan-to'g'ri sotib olishingiz mumkin. Sizlar bilan UzBlock YouTube kanali va Kamina Quvonchbek bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.